Assalomu alaykum. Qadrli tomoshabinlar, London markazidagi BBC qarorgohidan sizlarni qarshilamoqdamiz. BBC sara lavhalarini o'z ichiga olgan dunyo dasturining ilk soniga xush kelibsiz. Bugun e'tiboringizga havola etadigan mavzularimiz. Yaqinda bo'lib o'tadigan Amerika prezidentlik saylovlarida din va e'tiqod saylovchilar uchun qanchalar ahamiyatli. Buxoroi Sharifning jahonga mashhur tarixiy obidalari xorijlik jurnalist nigohida. Va tom ustida tomorqa. Parijdan lavhamiz ana shu haqda bo'ladi. Dastlab hozirda jahonni qamrab olgan va ko'plab insonlar hayotini izdan chiqargan COVID-19 bilan bog'liq mavzu. Vatandan tashqarida ishlab oila boqish ko'plarga tanish holat. Ammo koronavirus xorijdan yaqinlari yuborgan pullarga tayanib qolgan ko'plab oilalarga zarba bo'ldi. Ba'zi hollarda bu pullar mutlaqo to'xtab qolgan. BBC Shotlandiyadagi muhojir ishchilar hikoyalariga quloq tutdi. I'm from Bolivia originally. Men asli boliviyalikman. O'sha yerda tug'ilganman. Men bu yerga ishlash va hayot qurish uchun keldim. Albina Mendoza Shotlandiyaning South Queensbury shaharchasida 3 yildan beri yashaydi. Uning lotin raqsi murabbiysi o'laroq ishlab topganlari Boliviyadagi qishloqda qolgan onasi uchun hayot mamot darajasida muhim. I was very busy before the lockdown. Karantindan avval men juda band edim. Keyin ishim to'xtab qoldi. Hozir yig'ib qo'ygan pullarim evaziga yashab, harakat qilmoqdaman. Ammo afsus, onamga pul jo'nata olmayapman. Albinaning lotin raqsi murabbiyligi hukumatning yordam tizimiga ilinmadi. Uning onasi endi sabzavot yetishtirib, o'zini o'zi boqish kerak. Es difícil esta situación. Koronavirus tufayli qiynalayapsizmi? Nima ham qilardim? Yig'layman, vahima qilayman, qochib ketayman. Pulim ham yo'q. Borini mana shu uyga ishlatmoqdaman. Albina Buyuk Britaniyada ishlayotgan 3,5 million migrantdan biri. 2018-yilda muhojirlar Buyuk Britaniyadan o'z yaqinlariga 10 milliard dollar jo'natishgan. Dani Shotlandiyadagi baliqchilar bilan 2 yildan beri ishlaydi. U topgan tutgani bilan Indoneziyadagi butun oilasini boqadi. I have 2 children and wife. 2 farzandim va turmush o'rtog'im bor. Har hafta ularga maoshimni jo'nataman. Virus tarqalishi tufayli karantin o'rnatildi. Men ishimni yo'qotdim. Xotinim pulsizlikdan noliydi. My wife talking about no money. Bir oy baliqchilik to'xtab qoldi. Ammo kema egasi Dani uyga pul yuborishi uchun uning maoshini to'lashda davom etdi. Agar Dani pul ishlamasa, uning oilasi och qoladi. Bolalari bor va ularning ta'lim olishiga ham to'lashi kerak. 2019-yil dunyo bo'ylab migrantlar kambag'al va o'rtahol mamlakatlarga 550 milliard dollar jo'natishgan. Bu yil migrantlar jo'natadigan mablag' koronavirus tufayli 20%ga tushib ketishi mumkin. Bu 110 milliard dollar deganidir. Pul jo'natmalari ozaymoqda, chunki virusdan butun dunyo aziyat chekmoqda. Aksariyat hukumatlar migrantlarning pul jo'natmalariga qisman bog'lanib qolishgan. Ayrim davlatlar kamida 80 mamlakat uchun migrantlarning pul jo'natmalari yalpi ichki mahsulotning 10%ga teng. Koronavirus tufayli iqtisod inqirozga yuz tutar ekan, Shotlandiyaning aksariyat migrant ishchilari katta tashvish bilan ro'para kelishgan. Bu garchan o'zlari uzoqda bo'lsalar ham oila g'ami. I like my job. Menga ishim yoqadi, faqat oilamdan uzoqdaman. Shu mening muammom. As my mom said, money. Onam aytganlar kabi, pul bu pul. Keladi, ketadi. Shu vaziyatdan omon chiqib olishimiz kerak. Keyin hammasi yaxshi bo'ladi. Kelgusi oy Amerika Qo'shma Shtatlarida prezidentlik saylovlari bo'lib o'tadi. Bu galgi saylovlar avvalgilardan ko'p jihatdan farq qiladi. Bundan tashqari, ham demokratlar va ham respublikachilardan bo'lgan ikki raqib nomzod o'z targ'ibot kampaniyalarida din masalalaridan ko'p foydalanmoqdalar.
Ayni holda ko'plab taqvodor amerikaliklar hali kimga ovoz berishlarini hal qilganlari yo'q. Bu Shimoliy Karolina. 2016-yil Donald Trump bu yerda oq tanli dindorlar dastagi bilan ko'plab ovozni qo'lga kiritgandi. Men o'zimni siyosiy jihatdan nasroniy ananador vatanparvar deb atagan bo'lardim. So'rovlarga ko'ra, har 10 nasroniyning 8 nafari Trumpga ovoz bergan. Mening qarorlarim, e'tiqodim va Iso Masih bilan munosabatlarimdan kelib chiqadi. Rahbariyatimiz biz yashaydigan jamiyatni boshqaradi va men Xudo markaziy o'rin tutuvchi mamlakatda yashashda davom etmoqni istayman. Joriy yilgi saylovlarda esa boshqa toifadagi dindorlar natijalarini o'zgartirishlari mumkin. Pandemiya qora tanli va ispanzabon jamoalarga qattiq ta'sir qildi. Ruhoniy Michael Brickhouse cherkovidan muhtojlarga yegulik tarqatyapti. Pandemiya davrida oziq-ovqatga talab 10 baravar oshdi va u o'z jamoatidagi har bir kishining chiqib ovoz berishini istaydi. Men prezident Tramp nasroniylar qadriyatlarini dastaklashiga ishonmayman. Men prezident Tramp qayta saylanish uchun nasroniylik e'tiqodidan foydalanadi deb ishonaman. Qora tanli nasroniylar muhim siyosiy kuch. Ular asosan Demokratik partiyaga ovoz berib kelishgan. Charlotte'da respublikachilar saylovchilarni o'zlariga og'dirishga umid qilishmoqda. Masalan, 19 yoshli Rose kabilarni. Trumpning homila o'ldirish masalasidagi mavqei ijobiy rol o'ynashi mumkin. Nasroniy sifatida biz bunga qo'shilamiz. Ammo Donald Trumpning migrantlar masalasidagi mavqei pand berishi mumkin. Rose'ning onasi Gondurasdan, uning Amerikada qolishiga imkon beradigan vaqtinchalik loyiha taqdiri hozirda mavhum. Men uning muhojirlarga bu mamlakatda yashashlari uchun imkoniyat berishini juda xohlayman. Siyosiy qarashlardagi farqlarga qaramay, nasroniylar barchasi bu mamlakatda yuz berayotgan hodisalardan xavotirda. Ular nimalar qilinishi kerakligi borasida o'zgacha o'ylashlari mumkin, ammo e'tiqodlari bir. Aynan shu ko'zgudan ular dunyoga, jumladan siyosatga boqishadi. O'zbekiston o'z tarixi va madaniy merosini jahonga ochishga harakat qilar ekan, xorijiy sayyohlar mamlakatni qanday ko'radilar? Nimalarga e'tibor qaratib, nimalarni o'rganadilar? BBC Fors xizmatidan Behzod Balur koronavirus davridan avval O'zbekistonga ish safari bilan borgan edi. Uning ilk lavhasi Buxoroi Sharifdan. Ey Buxoro, shod bo'sh u dirzi. در این برنامه به دیدن ارک بو کورساتوده بس ارک نو کورگن بارمز دایره شکلدگی ارک بخارانین جهانگ دانقی گیتگن دورنین ابتداسی و انتخاسدن یادگاری در این آفتاب چشم سوز بخارا یازنین پایانده کزنی قمشتروچ آفتاب شوله لره آسده نظرمز ارک گه تشده ارک مثال بر شخر چدیک از این بر مجموعه این مسجد جامعه بو ارکنین جامعی مسجده نمه اوچون جامعی؟ چونکه بو یرده ارکنین اوزده اوتتا مسجد بولگنه که اوتتا مسجد نمه اوچون؟ خود خاندان سلطنتی چونکه ارکتا 3000 ارتق کشی یشگن بخارا امرنین اوزه آیلسه و یقنلاره وزرلار خزمتکارلار اولارنین آیل ازالاره ularning ehtiyojlari uchun 30 ta masjid qurilgan. Bunisi esa jami edi. Sandimmi otni qo'yib qarag'a? Sovuqchilik saldilami araga? In dargoh rangini bu hashamatli rang-barang dargoh Buxoro amirining qarorgohidir. Qabulxonasi. Darvozadan bu yerga kirib kelar ekansiz, ro'parangizdagi devorga duch kelasiz. Biz hayron bo'lib, hatto mana bu lavhani chetga surmoqchi ham bo'ldik. Be in migan g'ulomgard. Bu devorni g'ulomgard deb yuritishgan. Ma'nosi shuki, biz g'ulomlarmiz. Amir esa podshoh. Amir huzuriga muloqotga yoki arzlar bilan butun mintaqadan odamlar kelishgan. Bu g'ulomgard devorning vazifasi esa quyidagicha bo'lgan. Xuddi kinolarda ko'rganimizdek.
Amir bilan muloqot tugaganidan keyin podshoga orqa o'girmaslik uchun ortga tisarilib, ohista, juda asta-sekinlik bilan bu yerdan chiqa boshlaysiz. Bunga 3-4 daqiqa vaqt ketgan. Bu ham ehtiromni namoyish etish ramzi bo'lgan. Orqangiz devorga tekkanidan keyin eshikka yaqin qolganini bilib, sekin-sekin tisarilib chiqib ketasiz. Ya'ni amirning nazari birovning orqasiga tushmasin. Shu qadar ehtirom ko'rsatilgan. Jonim nasir, sulfingdagi ilmoqlaringda dar eng gusha. Dar injo be insoz ke shavi. Arkdagi muzeyning mana bu burchagida musiqiy asboblarga ko'zingiz tushadi. Nog'ora va g'ijak. Va g'ijak. Bu juda qiziq asbob. Shaklini ko'ring. Dumaloq qismi bor. Keyin pastga qarab cho'zilgan qismi. Bu yerda Ibn Sino g'ijjagi deb ma'lumot yozib qo'yishibdi. Bisyor joyda. Yirik shaharlarda, ko'p qavatli binolarda yashovchilar o'zlari uchun qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtira oladilar deb o'ylaysizmi? Chunki yangi uzilgan meva, sabzavot har qanday dasturxonning ko'rki va sog'liq uchun foyda ekanligi shubhasiz. Parijdagi bir shirkat buning yo'lini topgan va tom ustida tomorqa yaratgan. Keyingi lavhamiz ana shu haqda. Innovatsiya, moslashuvchanlik va baham ko'rish. Pandemiya tufayli yer muvozanatga ega ekani va tabiatga yaqinlashishimiz kerakligini angladik. Shaharlarda yer tanqis, lekin Parijdagi Paris Expo Port de Versailles nomli binoda dunyodagi eng yirik tom usti fermasi qurilmoqda. U yakuniga yetganda hajmi qariyb 2 futbol stadioniga teng bo'ladi. Parijda bu fermaga 3 xil ehtiyoj bor. Atrof muhit uchun, odamlarga sog'lom ovqatlanishni o'rgatish va mahallasini uyg'otish uchun. Loyiha muallifi Agripolis nomli kompaniya. U tekis tomlar va shahardagi tashlandiq yerlarni o'simliklar bilan to'ldiradi. Vertikal bog'dorchilik usuliga ko'ra, mana bunday ichi bo'mbo'sh ustunlar bo'ylab organik o'g'itlar bilan boyitilgan suv uzatiladi. Bu degani tuproq yo pestitsidga hojat yo'q. Suv ham kamroq sarflanadi. Bu pandemiya tufayli yer global muvozanatga ega ekani va har qanday o'zgarish juda katta oqibatlarga yetaklashi mumkinligini angladik. Bu kabi joy biz uchun juda muhim, chunki u katta shaharlar ahli va yerni qayta birlashtiradi. Ferma, mahalliy do'kon va mehmonxonalarga meva va sabzavotlarni yetkazib berishni maqsad qilgan. U yerda hatto restoran ham ochilgan. Mahalla ahli kichik yerni ijaraga olishi mumkin. Bu yerda nimadir yetishtirish uchun ekspert bo'lishingiz shart emas. Shahar markazida o'z bog'changizni yaratish uchun o'simliklar va tabiatni sevishingiz kifoya. Agripolis asoschilarining maqsadi barqaror ta'minot uchun bu kabi ferma modelining dunyo bo'ylab tan olinishiga erishish. Biz o'z-o'zimizni ta'minlashni hamisha istaganmiz, lekin supermarketlarga qanchalar qaram ekanligimizni anglamaganmiz. Bu global tizim qulasa, biz tayyor turgan bo'lamiz. Parijdan lavha bilan BBC dunyosi o'z nihoyasiga yetdi. Endi BBC dasturlarini har hafta sevimli kanali orqali tomosha qilishingiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda bizni BBC Uzbek deya izlang. Internetdagi sahifamiz ham bbcuzbek.com. Kelgusi hafta BBC dunyosida uchrashguncha.